Assalomu alaykum. Efirda bugun informatsion dasturi, studiyada Davron Hoshimov. Bugun dasturimizda Mustaqil davlatlar hamdo'stligi 15-chi ijodiy va ilmiy ziyolilar forumi boshlandi. 19-chi asr o'zbek va qozoq mutafakkirlari dunyoqarashida umumiy tarixiy madaniy merosni mustahkamlash va rivojlantirish masalalari olimlar muhokamasida. Taniqli adabiyotshunos olim akademik Naim Karimov 90 yoshda. Bugun Toshkent shahridagi Hyatt Regency Tashkent mehmonxonasida Mustaqil davlatlar hamdo'stligi 15-chi ijodiy va ilmiy ziyolilari forumi boshlandi. Ma'lumot o'rinda aytish kerakki, mazkur nufuzli forum O'zbekistonda ilk marotaba bo'lib o'tmoqda. Tafsilotlar dasturimizning dastlabki lavhasidan o'rin olgan. Bu forumning mavzusi gumanitar hamkorlik 30 yillik tajriba va rivojlanish istiqbollari deb nomlangani ham bejiz emas. Chunki bugungi globallashuv jarayonida gumanitar hamkorlik masalalarini yanada rivojlantirish ushbu forumda ishtirok etayotgan barcha mustaqil davlatlarga har jihatdan manfaatlidir. 5 yo'nalish bo'yicha arxitektura, san'at, adabiyot, madaniy meros yo'nalishlari bo'yicha panel sessiyalar o'tkaziladi. Va barcha ishtirokchilar uchun katta plenar yig'ilish o'tkaziladi. Bundan maqsad so'nggi yillarda O'zbekiston Respublikasida amalga oshirilgan islohotlarni, madaniy merosimizni saqlash bo'yicha, ularni restavratsiya qilish bo'yicha 30 yillik tajribamiz bo'yicha fikrlar almashiladi. Ushbu nufuzli tadbirda O'zbekiston Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov, Gumanitar hamdo'stlik mamlakatlari forumining boshqaruv raisi Po'lat Bulbuloğlu, Rossiya Federatsiyasining xalqaro madaniy hamkorlik bo'yicha maxsus vakili Mikhail Shvitkov hamda fan, ta'lim va madaniyat vazirining jamoat arboblari ishtirok etdi. Bu yerda bunday qisqa ma'lumot menen chiqam, antkeni men Qirg'izistonda 2006 yildan beri dünya ellerinin epos festivalini o'tkazib kelatam. Al festival 2 yilda bir o'tadi. Bu o'ta ma'nuli festival, bir ele qirg'izlar uchun emas, bir ele men uchun emas, bu barligimiz uchun ma'nuli. Antkeni bu jaqdan dagi masalan uchun O'zbekistondan dastanchilar boradi. O'zbekistonda dastanning formasi saqtalib qolgan. Qirg'izistonda eposning saltu forması saqtalib qolgan manasçılarda misal üçün ilimi işmerler var Özbekistan'dan epos festivaline Özbekistan'dan söz türde gelip duruşat. Men oşol festival jönünde aytkım kelet antken sebebi men jogoruda aytıp kettim biz özübüzdün tarıhıbızdı bilbey turup aldıga bara albaybız. Antkeni bizdin ötkön ketken tarıhıbız bizdin sanjırabız bizdi aldıga sürüp turat. Ushbu forum mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlaridan ishtirok etayotgan olimlar, pedagoglar, madaniyat va san'at vakillarining fan, ta'lim, madaniyat sohasidagi o'zaro hamkorligi va yangi innovatsion loyihalarni amalga oshirish yo'lidagi izlanishlarini aks ettirmoqda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi ushbu nufuzli tadbirga xalq ijodiyoti va madaniy meros yili deb nomlanganida ham juda katta maqsad bor. Chunki har bir xalqning madaniy merosi o'sha davlatning jahon hamjamiyatidagi o'ziga xosligini belgilovchi omildir. Ikki kun davom etadigan mazkur forum davomida gumanitar hamkorlik masalalari bo'yicha juda ko'p mavzular muhokama etilishi ko'zda tutilgan. San'at, fan, ta'lim sohasidagi ulkan yutuqlar uchun beriladigan mustaqil davlatlar hamdo'stligining davlatlararo bosh mukofoti hamdo'stlik yulduzlari sovrindorlarining taqdirlash marosimi forumning eng kulminatsion nuqtasi bo'ldi. Alisher Navoiyning 2 rubayisini o'qib berayin. Jasho uchun xonga xizmat qildikmi? Dulay bo'lib, soqir bo'lib tindikmi? Biroq ushul ömür qanday qilmishdi? Tiling turib aytalmasang chindiqdi. Bütmeyince özümçüldük candağı, bütmeyince bilik, mansap, cancalı, bütmeyince karagüştür şardanı, bütpeyt eldin kaygı muğu armanı. Uşunda ırlardı cazgan için öte. Mıktı da. Anda yakındar emi bugünkü günde sanalı, daşı jok köse de aytsak bolot. Anam bugünkü günü ушундай форум өтүп атканы мисалы өмүр бул өткөн күндөр эмес дейт. Эсте калган күндөр дейт. Мисалы те 80-90 жашка барып калсак буйрун. Артыбызга бир кыл чайып карайбыз да кандай жолду басып өттүк деп.
Ошондо кайсы күндөр эсиңде калса, ошолорду өмүрдө айтса болот. А эсиңде калбаган күндөрдү кантип айтасың өмүрдө? Анан бүгүнкү күн өмүргө айланып атат. Ушуну уюштурган адамдарга анан чын көңүлдөн жүрөк менен тосуп алган Өзбекстанга чоң рахмат. Ko'plab davlatlarning san'at vakillari qatorida O'zbekiston xalq artisti Alisher Navoiy nomidagi akademik katta teatr direktori Ramiz Usmonov ham ushbu mukofot bilan taqdirlandi. An'anaga ko'ra forum doirasida Hamdo'stlik davlatlari madaniyati poytaxtlari estafetasi ham topshirilishi ko'zda tutilgan. Bugun shuningdek, Markaziy Osiyo xalqaro institutida Qozog'iston va O'zbekistonning yetakchi tahlil markazlari ishtirokida 19-asr o'zbek va qozoq mutafakkirlari dunyo qarashida umumiy tarixiy madaniy merosni mustahkamlash va rivojlantirish mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Iqbol Qirg'izboyeva tafsilotlar bilan. Markaziy Osiyo xalqaro institut hamda Qozog'iston Respublikasining Sulaymonov nomidagi Sharqshunoslik instituti hamkorlikda tashkil etgan ilmiy amaliy anjumanga O'zbekiston Fanlar Akademiyasi, Madaniy meros agentligi va qator oliy o'quv yurtlaridan olimlar taklif etildilar. Anjumanda 19-asr o'zbek-qozoq mutafakkirlarining ilmiy, falsafiy va adabiy merosi, madaniy-gumanitar sohadagi aloqalari, ularning o'tmish taraqqiyotiga qo'shgan munosib hissasi muhokama etildi. Bunda iki halkın, Özbek-Kazak halkının arasındaki medeni, tarihi, ülken baylansı var. Hazır Dana Abay'a arnalgan köp bükül Özbekistan yerinde konferensiyalar, başka körmeler ötüp atır. Men özüm Kazakistan'dağı, Semey kalasındağı Abay'dın Jidebay Börülü, tarihi, medeni, jene edebi memorialdık muzey koruğunun директоры мүдүрүмүн. Сондуктан да биз мына осындагы бейнелүү өнөр, изобразительное искусство Өзбекстана деген музейге үлкен экспозиция келдик. Ал бүгүнкү осы конференцияга Казакстандан көп коноктор, ғалымдар келди. Сонун өзбек тарапынан көптөгөн ғалымдар катышып атыр. Көтөрүлүп жаткан дүйнө өтө көп. Оның біреуі мысалы тарих саласынан, мәдениет саласынан, музейтану саласынан. Сонан кейін ең кереметі біздің Қазақстанда өзбек мәдениеті қатты зерттелуде. Мысалы Әлішер Науаиді біздің Дана Абай ұстаз тұтқан. Оны Қазақтың классик жазушысы Мұхтар Әуезов өзінің монографиясында жазған. Соның ең алғаш 14 жазында жазған өлеңінде Абайдың өзінің айтатыны болғанда, мысалға Физули Шамси Шайхали, Науаи, Сағди, Фирдауси, сонан кейін Қожа Хафиз, бұл хаммасы дейді Медетпер Шағри Фарият деп айтқан. Сонда шығыстың алыптарынан ол медет сұраған. Содан қазір үлкен біздің Дана Абай болды. Міне біз сондықтан Абай өзінің ұстазының еліне келді деп айтсақ та болады. Mustaqillik xalqlarining asriy orzularini ro'yobga chiqardi. Ming yillik an'analar, qadriyatlar tiklandi. Qozog'iston va O'zbekiston o'rtasidagi xalqaro munosabatlar, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, adabiy, madaniy aloqalar mustahkamlandi. Tuyg'ular mushtarak bo'lgan ikki xalq har jihatdan yuksaldi. Bugunga kelib, ikki qardosh elning boy tarixiy madaniy merosini o'rganish, bu boradagi ishlarni ommalashtirish, takomillashtirish yanada muhim ahamiyat kasb etmoqda. Tadbirda ishtirok etgan Qozog'istonning O'zbekistondagi favqulodda muxtor elchisi, qozog'istonlik olimlar, tadbir ishtirokchilari ana shu jihatlarga alohida to'xtaldilar. Tarixchi, adabiyotshunos olimlarning mavzu yuzasidan ma'ruzalar tinglandi. Bugungi konferensiya jalg'asini topadi deb o'ylayman. Astanada xalqaro turk akademiyasi bor. Международная тюркская академия. Сол жерде 2 томдык Түркістан түрк дүниясының отаны деген энциклопедия дайындадым мен. Осыдан 20 жыл бұрын Түркістан осының барлығы қазақ, өзбек, түркімен, қырғыз, басқа да бүкіл түрк әлемі біз бірігіп зерттейтін 21-ші ғасырда уақыт келді. Біздің мың жылдық мәдениетіміз, тарихымыз бар. Осылардың барлығын біз үлкен осы көрсетпесек, жастар ертең білмей қалады оны. Міне сондай мәселеге мына бүгінгі конференция соның бір парасы деп ойлаймын.
Büyük marifat parvar bobolarımız Abdullah Avloni, Mahmud Hoca Behbudi, Abdurrauf Fitrat kabi fidoilar yurtimizni bugungidek ozod, mustaqil ko'rishni orzu qilgan edilar. Anjumanda so'zga chiqqanlar ular yashagan davr, yaratilgan adabiyotlarni tahlil etdilar. Ahmad Donish, Abay Qo'nonboyev, Cho'qon Valixonovlar shaxsi va ijodi haqida to'xtaldilar. İnsonga berilgan eng ulug' ne'mat hayot bo'lsa, u doimo intilib kelgan qutlug' maqsad tinchlik va totuvlikdir. Vatanimizdagi osuda hayot, xotirjamlik, millatlararo hamjihatlik hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydigan bebaho boyligimizdir. Bu ikki xalq adabiyotida o'z aksini topgan. Zero har qanday yozma adabiyot rivojiga xalq og'zaki ijodi asosdir. Shu ma'noda o'zbek va qozoq adabiyotiga ham ikki millatning urf-odat an'analari, orzu-maqsadlari folklor qo'shiqlarida, terma va aytishuvlar doston va eposlarda kuylab kelinadi. Ularning mavzusi, ohangi, g'oyasi ham ohang. Shu bois ham qozoq adabiyoti O'zbekistonda, o'zbek adabiyoti Qozog'istonda sevib o'rganiladi. Mazkur anjuman bu boradagi ishlarni kengaytirib, ilm, fan, adabiyot, tarix, madaniyat va barcha yo'nalishlardagi hamkorlikni yangi bosqichga ko'tarib, rivojlanishiga xizmat qiladi. Taniqli adabiyotshunos olim akademik Naim Karimov 90 yoshda. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi atoqli olim tavalludining 90 yilligiga bag'ishlangan o'zbek adabiyotshunosligining dolzarb masalalari mavzusida xalqaro ilmiy amaliy anjuman tashkil etildi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi prezidentining Naim Karimovni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi faxriy unvoni bilan mukofotlash to'g'risidagi farmonini prezident maslahatchisi Xayriddin Sultonov o'qib eshittirdi. Anjumanga taqdim etilgan ma'ruzalar mavzulari rang-barang bo'lib, ularda akademik Naim Karimovning ilmiy ijodiy faoliyati turli qirralari, serqirra ijod sohibining turli janrdagi asarlari, bugungi o'zbek adabiyoti, xususan o'zbek adabiyotshunosligida tutgan o'rni haqidagi mavzular muhokama qilindi. Anjuman kun tartibiga 21 ma'ruza kiritildi. Mana bugun mamlakatimizda, O'zbekistonimizda juda katta bir bayram shukuhi kezib yuribdi. Çünkü mana bugün bizim ustozimiz Naim Fatihovich Karimov 90 yoshdalar. İshongimiz kelmaydi çünkü bu inson bizim ustozimiz bo'larlar. Sababi mana bir necha 20 yillardan beri O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyida mana yetakchi ilmiy xodim sifatida ishlab kelyaptilar. Bu zahmatkash olim. Bu haqiqiy ziyoli insonlardan biri deyman bu O'zbekistonni. O'zbekiston mustaqillikka erishgandan so'ng tarixiy haqiqat, adolatni tiklanishi, milliy ma'naviyatimiz, qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, dini diyonatimizni xalqimizga qaytarishdagi buyuk tarixiy ishlarni va mustamlakachilik davri qurbonlarini xotirasini abadiylashtirish ishlarini muzey orqali ko'rsatishda Naim akamning roli nihoyat darajada beqiyos bo'lgan. Naim Karimov bu o'zbek adabiyotshunosligi emas, o'zbek ma'naviyati, o'zbek san'atining buyuk arbobi. Men bir maqolamda yozdim, patriarx degan. Adabiyot gazetasida chiqdi, o'zbek adabiyotshunosligining buzrugi. Haqiqatan, chunki Naim Karimov qilgan agar bir vaqtlar Abu Rayhon Beruniy haqida gap yurardi, bir tuyaga yuk bo'lgan kitob yozgan degan. Naim Karimov ham xuddi shunday. Naim Karimov yozgan kitoblarni yiqsangiz, bitta tuyaga yuk bo'ladi. Anjumanda Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Turkiya, Ozarbayjon, Qirg'izistonlik xorijlik olimlar Zoom platformasi orqali qatnashdilar. Naim aka 1000dan ortiq maqolalar e'lon qildi. 100ga yaqin kitoblar, risolalar, monografiyalar, to'plamlar, ilmiy tadqiqotlar e'lon qildi. Bular hammasi 20-asr o'zbek adabiyotini butun jahon miqyosidagi adabiyot tegrasida ko'rsatish uchun nihoyatda katta bir asos bo'lib xizmat qiladi va adabiyotimizni tom ma'nodagi jahoniy bir bo'yini ko'rsatadigan bir tadqiqotlar bo'lib xizmat qildi. Naim Karimovni men Oybek uy muzeyida o'tgan asrning 80-chi yillarida ilk bor tanidim. Shundan beri o'tgan 40 yillik umrimiz davomida Naim akani haqiqiy ma'nodagi ustoz, ma'naviy bir rahnamo sifatida nihoyatda katta bir ishlarini, katta bir hurmatlarini ko'rdim va Naim akani mana shu davr davomida qilgan zahmatlari, ayniqsa Qatag'on qurbonlari munosabati bilan mana shu shahidlar xotirasi
fondunu teşkil kılıp, ondan ki Katagan kurbanları müzeyini teşkil edip, bana şu cereyallarda boş boş bölgeleri de Naim Hakem yangi bir kararları bilen tuğluk bir kurundular ve yüzlep, minlep namı badnam etilgen büyük bir babalarımızın namlarını, yoruk namlarını, teberrük namlarını tikile verdiler. Anjuman davomida akademik Naim Karimovning o'zbek adabiyotiga, adabiyotshunosligiga, teatrshunosligiga va san'atshunosligiga, milliy uyg'onish davri adabiyoti, jadid adabiyotiga qo'shgan hissasi haqida batafsil to'xtalindi. 20-asr o'zbek adabiyotshunosligi, qolaversa, istiqlol davri adabiyotshunosligini akademik Naim Karimovsiz tasavvur qilish qiyinligi e'tirof etildi. O'zbekiston tasviriy san'at galereyasida O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi professor Ortiqali Qozoqovning Ipak yo'li mo'jizalari nomli shaxsiy ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Ko'rgazmada rassomning Ipak yo'li mavzusida oxirgi yillarda yaratgan 40 ga yaqin rang tasvir asarlari namoyish etildi. Mavzuni muxbirimiz Dildora Do'stmurodova lavhasi bilan davom ettiramiz. O'tgan asrning 90-yillarida o'zbek rang tasviriga kirib kelgan avlod vakillaridan biri Ortiqali Qozoqov o'z ijodida yangi g'oyalar va uning ifodasini yaqqol ko'rsatib bera oladigan rassomlardan biri sanaladi. So'nggi yillarda yaratgan Buyuk Ipak yo'li mavzusidagi asarlarga murojaat qilish ham bejiz emas. Buyuk Ipak yo'li nafaqat tarix, balki bugungi kunimiz va kelajagimizdir. Chunki ana shu yo'l tufayli san'at, ilm-fan qadriyatlarining almashinuvi sodir bo'lgan. Rassom shaxsiy ko'rgazmasiga aynan bunday nom berishini quyidagicha ifodaladi. Bugun tez o'zgarayotgan, globallashayotgan dunyoda xalqlarni xalqlarga, millatlarni millatlarga, qolaversa do'stlik rishtalarini bog'lovchi omillardan biri bu albatta yo'llardir. Ming yillardan buyon Buyuk Ipak yo'li haqiqatan ham xalqlarni orasidagi o'zaro madaniyatlarni yaqinlashtirish bilan bir qatorda tinchlik, izgulik yo'llari ham desa bo'ladi. Sababi bugün mana shu yo'llarga agar e'tibor bersangiz tarixga, bu yo'llar zamirida qancha sivilizatsiyani ko'rasiz. Bir millatni yaratgan bir qandaydir o'ziga xos noyob mahsuloti ikkinchi bir millatga borgan va uning yaratgani boshqa bir millatga borgan va Buyuk Ipak yo'lida chorrahasida joylashgan O'zbekiston qadriyatlari, asori atiqalari bugun dunyoning turli mamlakatlarida o'zbek degan nomni tarannum etmoqda. Va bugun mana shu O'zbekistonga qilinayotgan, O'zbekistonga berilayotgan e'tibor ham aynan o'sha Ipak yo'llari bilan bevosita bog'liqdir. 21-asr rassomi nigohi bilan yaratilgan asarlarda o'tmish va bugun o'zaro to'qnash keladi. Agar e'tibor bersangiz, Ipak yo'llarida o'tmish va bugun asarida o'sha bugungi eng buyuk ajoyib me'moriy obida Toshkent City'ning suvundagi aksida minora ko'rinib turibdi. Aytmoqchimanki, bu sivilizatsiyaga poydevorga bir necha ming yillar oldin tosh qo'yilgan va bugun yangi O'zbekiston renessansi hisoblangan qadriyat va an'analar asarlar orqali tomoshabinlarning ruhiy olamiga e'tiborar ekan, ularni barchasida bizni boy o'tmishimiz, buyuk kelajagimiz aks etgandir. Ko'rgazmada ijodkorning yorqin dunyosini ko'rishingiz mumkin. Har bir asarda alohida qadriyatlarga e'tibor berilgan. Ortiqali Qozoqov kartinalari uchun eng muhim jihat bu kolorit, ya'ni ranglar mujassamligi. Rassomning qaysi bir asariga nazar solmang, turfa ranglar uyg'unligiga guvoh bo'lasiz. Bir qarashda tartibsiz, mavhum bo'lib tuyulgan qorishma va surtmalar zamirida mo'yqalam sohibining asl ijodiy ideali yuz ko'rsatadi. Ko'rgazmada Ortiqali Qozoqovning albom taqdimoti ham tomoshabinlar e'tiboriga havola etildi. So'nggi 20 yil rassom uchun yangiliklarga boy yil bo'ldi. Ba'zi ijodkorlar singari sharqona ramziylik, allegoriya va metaforalar olamida cheklanib qolishni istamadi. Buning tasdig'ini ko'rgazmadagi rang-barang mavzulardagi asarlarda ham ko'rishingiz mumkin. Shu kunlarda buyuk qomusiy olim Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligiga bag'ishlangan turli ma'naviy ma'rifiy va ilmiy anjumanlar o'tkazilmoqda. Xususan, allomaning qoldirgan ma'naviy merosini targ'ib etishga qaratilgan ana shunday tadbirlardan biri Navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universitetida bo'lib o'tdi. Tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida.
Davlatimiz rahbarining joriy yil 25-avgustdagi buyuk mutafakkir va qomusiy olim Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligini xalqaro miqyosda keng nishonlash to'g'risidagi qarori bilan 2022-2023 yillarda buyuk ajdodimiz yirik olim va faylasuf Abu Rayhon Beruniy tavalludiga bag'ishlab turli madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi alohida nazarda tutilgan. Qayd etish joiz, ushbu tadbirlar nafaqat mamlakatimizda, balki Birlashgan Millatlar Tashkilotining ta'lim, ilm, fan va madaniyat masalalari bo'yicha maxsus tashkiloti tomonidan ham keng nishonlanadi. Navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universitetida tashkil etilgan anjumanda ham ana shu haqda fikr mulohazalar bildirildi. Bizga yaxshi ma'lumki, Abu Rayhon Beruniy 160 dan ortiq asarlar yozgan. Abu Rayhon Beruniyning mana shunday bebaho asarlarni yaratishda o'zining yozib qoldirishicha uning kuzatuvlari va tajribalari albatta asqotgan. Yirik asarlardan biri bu. Saydanaga to'xtanadigan bo'lsak, yoshlik davridan juda ham ko'p dorivor o'simliklarni, turli tuman minerallarga oid materiallarni yig'a boshlagan va umrining so'ngida ana shu yirik asar Saydana yuzaga kelgan. Ta'kidlash joiz, Beruniy qoldirgan ilmiy asarlar keyingi vaqtlarda turli tillarga tarjima qilinib, undan jahon ahli ham bahramand bo'lmoqda. Tadbirda talabalar ishtirokida allomaning hayoti va ijodi aks etgan sahna ko'rinishlar ham namoyish etildi. Beruniy shunoslikni targ'ib qilish maqsadida tashkil etilgan bayramlardan biz juda ham xursand bo'ldik. Ushbu kechada biz bir qancha ko'nikma malakalarga ega bo'ldik va bundan tashqari o'zimizning konchilik sohamizga oid ham bir qancha yangidan yangi bilimlarni egallab oldik. Bu kabi ma'naviy tadbirlar ajdodlar boy merosini asrab avaylash va bugungi avlod ulardan samarali foydalanib, yurt taraqqiyoti uchun munosib voris bo'lib yetishlariga ko'mak berishi bilan ahamiyatlidir. Aholining elektr energiyasiga bo'lgan talabini qondirish bugun ayni qish mavsumida dolzarb vazifaga aylandi. Navbatdagi lavhamizda respublikamizda bu borada olib borilayotgan ishlar va ularning natijalari xususida so'z boradi. Bu Namangan shahridagi markaziy Marg'ilon ko'chasi. Yonib turgan ushbu chiroqlar odatiy elektr toki taqsimlagichlariga ulanmagan. Ko'chada allaqachon yashil texnologiyalar ishga tushirildi. Ushbu ko'chadagi 3.6 km masofadagi ko'cha yoritgichlarini qayta tiklanuvchi elektr manbalari, ya'ni quyosh panellaridan foydalangan holda yoritishga erishildi. Buning uchun esa davlat dasturi asosida jami 428 ta har birining quvvati 150 kvt bo'lgan akkumulyatorli quyosh panellari o'rnatildi. Ushbu quyosh panellari ko'chadagi 107 ta tayanch yoritgichlarga elektr energiyasini yetkazib bermoqda. Yana bir muhim jihat esa chiroqlar sensor tizimli bo'lib, o'zini avtomatik nazorat qiladi, ya'ni qorong'i tushishi bilan yonib tongda o'zi o'chadi. Bu Marg'ilon ko'chadagi qariyb 4 km yo'lni yoritish uchun 428 dona quvvati 150 vatt bo'lgan quyosh panelli ko'cha chiroqlarini o'rnatildi. Hisob-kitobga ko'ra bir yilda 73 million so'mlik elektr energiyasini tejashga erishiladi. Hozirgi bu energiya resurslarini tejash dolzarb bo'lib turgan bir vaqtda bu biz uchun bir katta tajriba bo'ldi. Boshqa markaziy ko'chalarimizdagi yoritish chiroqlari hamda umuman energiya tejash resurslari bo'yicha bir qator ishlarni olib boryapmiz. Namangan shahrida bu kabi yashil texnologiyalar joriy etilgan ko'chalar soni 2 ta. Yana biri Davlatobod tumanidagi Yuksalish kichik sanoat zonasi ko'chasi bo'lib, unda ham aynan qayta tiklanuvchi elektr manbalaridan keng foydalanilmoqda. Ushbu ko'chaga esa 40 dona quvvati 100 vatt bo'lgan quyosh panellari o'rnatildi. Natijada ushbu ko'cha ham to'liq quyosh panellaridan foydalangan holda yoritilmoqda. Ushbu texnologiyalar orqali muhimi elektr energiyasi hamda unga sarflanadigan mablag' iqtisod qilinadi. Tejalgan elektr energiyasi hududlardagi elektr barqarorligi uchun xizmat qilsa, iqtisodiy mablag'lar ijtimoiy masalalarga yo'naltirilishi mumkin. Birgina Marg'ilon ko'chasida bir oyda elektr energiyasi uchun sarflanadigan 12 million so'm mablag' tejalishiga erishilmoqda. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.